Xorazm va Qoraqalpog'iston hududlarida Yevropada ishlashni istayotganlar uchun katta imkoniyatlar yaratuvchi Work in Bulgaria mehnat yarmarkasi tashkil etiladi. Bolgariyaning yetakchi kompaniyalari mamlakatimizga tashrif buyurishadi. Har bir nomzod alohida suhbatdan o'tadi. Malakasi, til bilimi va kasbiy ko'nikmalari baholanadi. Suhbatda muvaffaqiyatli o'tganlar bilan shu joyning o'zida rasmiy shartnomalar tuziladi. Yarmarka 1-dekabr 11:00 Urganch davlat universiteti, 2-dekabr 9:00 Urganch Ma'mun universiteti, 3-dekabr 10:00 Berdax nomidagi Qoraqalpoq davlat universiteti, 4-dekabr 10:00 Nukus davlat texnik universitetida bo'lib o'tadi. Saralab olingan fuqarolar uchun ish beruvchilar tomonidan bepul aviachipta, sug'urta, yotoq joy hamda oziq-ovqat uchun vaucher taqdim etishadi. Bunday imkoniyatni qo'ldan boy bermang. Yarmarkada qatnashish uchun quyidagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling.